Hurmatli obunachilarimizni tablo sohasidan xabari bor. Obunachilarimiz uje yaxshi bilishdi. Bu uje nima mashinani tablosini naklaykasligini albatta jentr degan bo'lsanglar to'g'ri topdingiz. Ha, bu xuddi shuni bizi Nexi 3 mashinasiga ishlab chiqargan naklaykamiz bo'ladi. Bu naklayka ham deya olmaymiz. Buni qalinligini qarasanglarchi. Bu jentrani zavodskoydan ham qalin-da bu. İkkalovini yonma-yon solishtiradigan bo'lsak ko'ryapsizlarmi? Video endi sizlarga qanaqa ko'rinmayapti bilmayman, lekin qo'lda ushlab turibman. Jentraniki zavodskoy ancha yupqa, Nexi 3 ga chiqarganimiz ancha qalin uning orasida. Farqi deyarli mana yo'q. Stil bir xil ishlangan, ko'ryapsizlar. Bekorga Nexi 3 ga jentra dizayn tablo deb video obzor qilmayapmiz. Obichni oddiy naklayka yopishtiriladigan payt, endi buni ko'ryapsizlar. Oddiy mana xilpirab ketyapti. Bu bilan uni ancha katta farqi bor. Kachitvasida ham, boshqasida ham. Kimga shunaqa Nexi 3 mashinasi bo'ladigan bo'lsa, jentr dizayn naklayka qilinadigan bo'lsa, bemalol murojaat qilib ko'ringlar.